Ushbu Nexia rusumli transvositasini hokimiyat aylanma yo'lida to'xtatib tekshirganimda orqa yon oynalarini tegishli ruxsatnomasi qoraytirganligi va maxsus qurilma, ya'ni tovush chiqaruvchi qurilma va maxsus migalkalar o'rnatilganligi uchun transvositasi tegishli tartibda chora ko'rildi va ma'muriy bayonnoma tuzildi. Shu transvositasi jarima maydonchasiga ketib. Nima sababdan sizlarni migalka o'rnatmoqchi? Bizim shunchaki qiziqish. Qiziqish qilib qo'yib yuribman. Mumkin emasligini bilasiz. Kelmasligini bilaman, xabarim bor. Bilib turib qasdan. Bilib turib qasdan emas, bilib turib qo'yib yuribman. Bilib turib qo'yib. Qancha paytdan beri qo'yib? 3 kunmi? 2 kun. Yo'q, hozir sizga nisbatan qo'llanilayotgan choraga norozilik, e'tiroz yo'q.